Assalomu alaykum, Saidbek Uz kanalining hurmatli obunachilari. Akalar, bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidan chorva bozoridamiz, akalar. Xo'p, bugungi sanalarimiz 18 noyabr, hafta kuniga seshanba, seshanba. Xo'p, sizlarga bo'lmasa yosh buqachalar narxini bir qator tanishtirib o'tamiz, akalar. Bir oldin like tugmasini bosib, obuna o'yinlarni qo'yasiz. Mehnatimiz ozgina qadrli. Bisyor. Bugun bozor yonyapti odatdagidek. Vodiy bo'ylab eng katta bozorlardan bittasi akalar. Bular kimdan aka? Sizdan aka? Assalomu alaykum. Nechta sizniki aka? 20 tadan. 20 tadan xolos akalar. 8 ta sotishdi. Bu narxlar bilan tanishib o'tamizmi aka? Ularni mana bunisini 11 millionga berdik. Mana 11 millionga baho bo'ldi, ha? Ha, bu mana ham 11dan beraveramiz bularni. 12dan bo'lyapti. Va mayli, hoji bor. 11 million so'mdan, ha, bular? Ha. Bo'ylari necha aka? Bular 1 metr, 1 metr oshadi. 1 metr plyus akalar, mana 11 million so'mda. Buqachalar. Holatlari o'ta zo'r akalar. Belda belbog'i ham bor ekan, qorasi ham o'ta uzun. So'rasam oqlab. Keyingilar. Aka, bular narxi nechi? Bular narxi nechi aka? Hozir klientlar. Mo'l aka. Ular 12,5 beryapmiz. 12,5 million so'mdan. Nechtasi? Qo'shyapti, hozir beryapmiz. 12,5 million so'mdan bular akalar, mana ikkitasi 24 bo'lishyapti akalar. Mana shu yergacha. 12,5 million so'm. Ikkitasi 24 baho bo'lyapti. Bularki? Bular 13,5. Bo'ylari necha bular aka? Biri 15 bo'lsa, Biri 15. Chiqadi. Biri 10 plyus akalar, 15 minus. Bular narxi nechi aka? Hammasi bitta odamnikimi? Bular narxi nechi aka? 14dan yo'q deyish, 14dan mana bu blogerimiz mana. 14 million so'mdan aka. 28 million va ikkovini berishmaydi. 15 million. Qaysi biri 16 million aka bularchilar? Mana shular 16 milliondan to'rttasi. Mana shu to'rttasi 16 milliondan. Bir joyga so'rang, nechi bilan qilib berasiz aka to'rttasini? To'rttasini bir joyga 15,5dan beramiz. 15,5dan berishar ekan aka. Telefon raqam kimnikini qoldiramiz? 88lar. 88lik 686 686 45 48. 45 48. O boshdan oxirigacha bitta Boshdan odam oxirigacha. ekan. 45 48. Elyorbek aka ekan. Manzil qayerda aka? Manzil Saroyda. Manzil To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan. Namangan rayon chegarasi. Namangan rayon chegarasi ekan akalar. Bemalol. Iste'mol keladi. Boshi. Haftasiga 200 ta mol kelar ekan akalar. Demak, bundan boshqasi ham akalarda bisyor. Kechalaring molsiz ketmaysizlar. Xo'p, yemoq ichmog'i, Garantiya beramiz. sog' salomatligi. Salomatligiga. 10 kunga garantiya. Dushanba, payshanba assortimentlar bo'ladi, har xil assortiment. Dushanba, payshanba assortimentlar bo'lar ekan akalar. Xo'p, aka, buni misol uchun Namangandan tashqaridagi boshqa viloyatlarga dastavkasi qanaqa bo'ladi? Vodiy bo'ylab hammasi besplatno tashlab beramiz. Xo'p, akalar, olgan narxlaringga vodiy bo'ylab tashlab berishadi, besplatno. Vodiydan tashqariga kelishilgan vaqtda tashlab beraverasizlar, ha? Mana akalar. Saqishlarni chaynab turibdi akalar. Bu baho bo'ldimi aka? Nech pul? Qaysi qaysi? Uchtasi bo'ldi. Nechi pul baraka bo'ldi? 34,5 million so'm so'rashdi. Berishmabdi. 34,5 million. Nechi puldan deyapsiz aka bular narxi? 12,5 million so'mdan buqachalar akalar. Narxlari, bo'ylari necha? Bilmaysiz, o'lchamayapsiz. Bular kimdan? Narxlari nechi puldan ekan? Mana uchtasi 1, 2, 3, 13 million so'mdan ekan akalar. Uchtasi 13 million so'mdan akalar. Bo'ylari necha buni? Bular yigit aka 1 metrdan da. Bir plyus ha? Minus emas lekin. 1 metr atrof. Bularichi? Buni 14 milliondan aka. Yo'q, sal haligi aytavering. O'tib beramiz aka. O'tib berasizmi? Telefon raqam qoldiramizmi? 94 94 lik 0 39 39 40. Yeb ichiga garantiya. Bir hafta yeb ichiga garantiya. Sog' salomatligigachi? Aka 7 ga bir garantiya beramiz. Sog' salomatligiga. Yo'q, joni garantiya bermaymiz. Ha, yo'q, garantiya bermaymiz. Yoshi kasalligiga garantiya bermaymiz. Dastlabki xizmat qayergacha? Vodiy bo'ylab aka. Vodiy bo'ylab dastlabki qilib berishadi. Bitta ustalaring ham uyga borib berishadi akalar. Bemalol mana shu ukamizga murojaat qilaverasiz. Akalar, shu yerda bo'lmasa videoni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun birdan odam like tugmasini bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar akalar.